Assalomu alaykum aziz talabalar. O'zbek dialektologiyasidan navbatdagi yana 12-chi mavzu nomi Oğuz lahçası va unga xos xususiyatlar deb ataladi. Bu mavzu bo'yicha e'tibor qaratiladigan masallar quyidagilardan iborat. Birinchi, Oğuz lahçasının o'rganilishi. İkinci, Oğuz lahçasida sözlashuvchi aholining yashash manzillari. Üçüncü, Oğuz lahçasının fonetik xususiyatlari. Törtüncü, Oğuz lahçasının morfolog xususiyatlari. Beşinci, Oğuz lahçasının ayrım leksik xususiyatları. Altıncı, Oğuz lahçasının Özbek adabi tili lugat tarkibini boyitishdagi o'rni. Yettinci, badiiy asarlar tilida Oğuz lahçası elementlari. Birinchi masalaga to'xtalib o'tamiz. Yana Oğuz lahçasining o'rganilishi masalasiga. Ma'lumki, o'zbek umuman turkiy xalqlarining ildizlari meloddan oldin Markaziy Osiyoda istiqomat qilgan mahalliy tub qabila va urug'lar qarloqlar Oğuzlar, Kıpçaklar gibi barıp takıladı. Her bir Türkiye halk ve onun tilinin şekillenişte bu ruhlarının biri asas bölgen. Masalan, Özbeklerinin şekillenişi de Karluk ruhları asas bölgen. Özbek halkı ve tilinin şekillenişi de Qarlı uruqları bilan Qipçaq hamda Oğuz uruqlarının ham qissasi bor. Shuning uchun mazkur uruqlarının tarixi va tilini o'rganish muhim vazifalardan biridir. Turkiy tillarning o'ziga xos xususiyatlari, o'xshash va farqli jihatlari O'zaro ta'sir masallari uzoq davrlardan beri o'rganilib kelinmoqda. Mazkur masallarni ilk o'rgangan olim Mahmud Oshxariy bo'lib, uning Divan Lug'at Turk asarida turkiy tillar, ularning shivalari, chunonchi Oğuz tillari va shevasiga oid talaygina ma'lumotlar uchraydi. U fonetik va morfologik xususiyatlarni hisobga olib, turkiy tillarni ikkita katta guruhga bo'ladi. Birinchi guruhga chigil, yag'mo, Tuqsi, Qarluq, Uyg'urlardan boshlab yuqori Chingacha bo'lgan qabilalar tillarini kiritadi. Fanda bu Sharqiy guruh tillari deb ham ataladi. Ikkinchi guruhga esa Oğuz, Arg'u, Qipchoq, Tatar, Yamak, Suvor va Rustan Vizantiyagacha joylashgan qabilalar tillarini kiritadi. Fanda bu g'arbiy guruh tillari deb ham ataladi. Oğuz lahçasiga oid xususiyatlar juda ko'p olimlar tomonidan o'rganilgan. Shuningchi G'ozi olim Yunusov tomonidan
Uning bu borada 1935 yılda O'zbek lahjalarining tasnifida bir tajriba degan asar nashr etilgan. Juma Nazarov ning Hazaras shevasining morfologik xususiyatlari monografiyasi 1961 yılda nashr etilgan. Fattoh Abdullayevning qator asarlari nashr etilgan. Chunonchi o'zbek tilining Xorazm shevalari bu monografiya 1964 yılda nashr etilgan. O'zbek tilining Oğuz lahjasi bu monografiya Fattoh Abdullayev tomonidan 1978 yılda nashr etilgan. Shamsiddinov tomonidan Qorako'l shevasi leksikasi tadqiqoti yaratilgan. Mustaqim Mirzayev tomonidan o'zbek tilining Buxoro shevasi monografiyasi yaratilgan. Bu monografiya 1969 yılda nashr etilgan. Ahmad Ishayev tomonidan muayyan darajada Oğuz lahjalari va shevalari o'rganilgan. Uning bu boradagi tadqiqotlar jamlanmasi Qoraqalpog'istondagi o'zbek shevalari monografiyasidan o'rin olgan. Bu monografiya 1977 yılda nashr etilgan. Alijon Alaberdiyev tomonidan bulaqcha xususiyatlari o'rganilgan. Uning tadqiqoti nomi Buxoro Oğuz shevalari leksikasi deb ataladi. Bundan tashqari Oğuz lahjasi va shevalariga oid ma'lumotlar darslik va qo'llanmalardan ham o'rin olgan. Ularning ayrimlarini quyida keltirib o'tamiz. Viktor Vasilyevich Reshtov hamda Shonazar Shabdurahmonovlarni 1978 yılda nashr etilgan o'zbek dialektologiyasi. Nazir Rajabovning 1996 yılda o'zbek shevashunosligi. Tuychiboyev Hasanovlar tomonidan 2004 yılda nashr etilgan o'zbek dialektologiyasi deb nomlangan darsliklarda ham Oğuz lahjasi va shevalariga oid ma'lumotlar keltirilgan. Keyingi masalaga o'tamiz. Ya'ni Oğuz lahjasida so'zlashuvchilarning yashash manzillari. Oğuzlar asosan Xiva, Xonqa, Shovot, Hazaras, Urganch, To'rtko'l, Toshovuz, Qarab, Qorabuloq, Mankent, Iqon kabi manzillarda. Shuningdek, Buxoro viloyatining Qarako'l, Olot tumanlarida, Ramitan tumanidagi Qoqish tuman, Chilong'uz, Sepata, Vobkent tumanidagi Chandir, Buxoro tumanidagi Losha, Xargo'sh, Xumin, Qumdanak qishloqlarida yashaydi. Mazkur lahja vakillari O'zbekistonning boshqa tumanlarida ham ma'lum miqdorda uchraydi. Oğuz urug'lari sirasiga quyidagilarni aytib o'tish mumkin. Olot, Chandir, Burjoq, Jig'achi, Solir, Darg'ala, Qaravul, Ersari, Eski, Bayot, Sayot.
Mazkur lahjaning asosiy fonetik xususiyatlari quyidagilardan iborat. Birinchi. Qipchoq shevalaridagi kabi bu lahjada ham juft unlar mavjud. Masalan, ingichka a, yo'g'ona. Ingichka i, yo'g'on i. Ingichka u, yo'g'on u. Ingichka u, yo'g'on u kabi. İkinci fonetik hususiyatı. Kısa ve çözük unlar farklanadı. Yani Türkman tildagi kabi kadimgi Türkiy çözük unlar, birlamchi çözük unlar mavjud. Masalan, at, hayvan, at, isim, öt, öt isimlik, öt, öt alav kabı. Üçüncü, söz tarkibida unli tovushlarning tanglay ohangdoshligi saqlangan. Masalan, kishi, kishilar, kishilara kabi. Dördüncü, söz boshida T va K tovushlari jaranglashadi. Adabiy tilda til, shevada dil. Adabiy tilda tilak, shevada dilak. Adabiy tilda tuz, shevada düz. Adabiy tilda köz, shevada göz. Adabiy tilda kök, shevada gök. Adabiy tilda keldi, shevada geldi kabi. Ba'zan o'rtada ikki unni orasida ham T va K tovushlari jaranglashadi. 7 adabiy tilda shevada 7. Adabiy tilda kukumtir, shevada gugumtir kabi. Lekin bunday jarangli aytish hodisasi ro'y bermaydigan so'zlar ham bor. Bunday so'zlar jumlasiga turk, paxta, tisha, kamon, kema kabi so'zlarni keltirib o'tish mumkin. Beshinchi, bo'l fe'lining boshidagi be undoshi tushib qolib, o'l tarzda talaffuz etiladi. Bunga misol tarzida milliy uyg'onish davri o'zbek adabiyotining yirik namoyandasi Sufizodaning Vatan she'ridan bir baytni keltirib o'tamiz. Vatan xolindin o'tru ko'zlarim saqvinda qon og'lar. Na yolg'uz ko'zlarim majruh ulan jismimda jon og'lar. 6. Bir qator so'zlarda ovu tipidagi diftong ancha keng qo'llaniladi. Adabiy tilda davlat, shevada davlat,
adabiy tilda quvladi, shevada quvladi kabi. 7. Chuqur til orqa undoshi q söz oxirida. Ba'zan söz o'rtasida tushiriladi. Masalan, adabiy tilda sariq, shevada sari. Adabiy tilda sichqon, shevada sichqon kabi. Sakkizinchi. A unlisi Y undoshi oldida I bilan almashinadi. Adabiy tilda ishlay, shevada ishli. Adabiy tilda qo'ymay, shevada quymay kabi. O'g'iz lahjasi va shevalarning asosiy morfologik xususiyatlari quyidagilardan iborat. Birinchi, kelishib qo'shimchalari quyidagicha ifodalanadi. Ya'ni qaratqich kelishigi ning, ni, in qo'shimchalari orqali ifodalanadi. Masalan, mana uchragan kishini adini bilmayman kabi. Qadimgi yozma yodgorliklarga xos bo'lgan in tarixiy shakllari ham ishlatiladi. Misol: Gerakli Daashin arami yo'q. Gubin ishi ko'l bo'lar. Tushum kelishigi uchun i, ni akslari qo'llaniladi. Masalan, adabiy tilda qizni, shevada qizi. Adabiy tilda ko'zni, shevada gözi. Adabiy tilda bolalarni, shevada bolalarin kabi. Yo'nalish kelishigining ga, ka, a, na shakllari mavjud. Adabiy tilda tuyaga, shevada duyaga. Adabiy tilda murodiga, shevada murodini kabi. A shakli o'g'iz lahjasida ancha faol qo'llanuvchi qo'shimchadir. O'rin payt kelishigi da va ta qo'shimchasi bilan qo'llanadi. So'z unli va jarangli undosh bilan tugasa da, jarangsiz undosh bilan tugasa ta qo'shimchasi qo'llaniladi. Adabiy tilda bolada, shevada balada. Adabiy tilda ko'zda, shevada gözda. Adabiy tilda kinoda, shevada kinoda. Adabiy tilda qishda, shevada qishda kabi. O'g'iz lahjasida so'z o'zak va negizlarining qattiq va yumshoqligiga amal qilgan holda chiqish kelishining qo'shimchasi dan, tan ko'rinishga ega. Masalan, poyizdan, poyizdan,
İşten, işten geldi. Kelesi zaman anık fiili köpünce jak, jak koşumçuları bulan şekillenadı. Mesela barcakman, gitceksen geldi. Ötken zaman sıfattaş şu an şekilde bula. Giten, ölen geldi. Tuluksuz fil idi ti şekilde ifadelendi. Adabi tilde okuyan idi. Şivada okugandı. Adabi tilde körgen idi. Şivada görantı kedi. Köplik son şakillerinin lar, bazen ler kurunuşları mevcut. Koylar, geçiler, dilekler geldi. Kingi masala götürmüz. Uğuz lahçasının ayrım leksik hususiyetleri. Uğuz lahçası özünün fonetik ve gramatik hususiyetleri bilen bir katarda leksik hususiyetleri ham ege. Mazkur lahçaga xos bo'lgan so'zlarni ikki guruhga ajratish mumkin. Birinchi guruhga umumxalq tiliga xos bo'lgan umumiy leksik qatlam so'zlarini yana yomg'ir, shamol, qor, ot, it, tovuq, suv, yurmoq, ichmoq kabilarni kiritish mumkin. Ikkinchi guruhga esa faqatgina lahjaga xos bo'lgan leks qatlam so'zlarini. Shuningcha zambir adabi tilda asalari, yer qanat adabi tilda ko'rshapalak, qarincha adabi tilda chumoli, yumurtqa adabi tilda tuxum kabi so'zlarni kiritish mumkin. Uğuz shevalarida ona o'rnida opa so'zidan foydalanadi. Mahmud Qoshqari Divan Lug'at Turk asarida ayaq so'zini turklar idish, kosa, piyola ma'nosida ishlatsa, o'g'izlar chanaq, ya'ni chanoq ma'nosida qo'llashini ta'kidlab o'tadi. Bundan tashqari Alloma mazkur asarida ingak so'zini turkiylar sigir, o'g'izlar esa tashpaqaning urg'ochisi. Kin so'zini turkiylar viloyat, o'g'izlar esa qishloq ma'nosida tushunishlarini aytib o'tadi. O'g'iz lahjasi leksikasining asosiy qismini o'zbek adabiy tilida ishlatiladigan umumturkiy so'zlar tashkil qiladi. Bunga misol tarzida quyidagi so'zlarni aytib o'tish mumkin. Yulduz, oy, muz, et, yaproq, bolta va boshqalar. Shevalar leksikasida o'zlashma qatlamga oid so'zlarni forscha, tojikcha,
ve Arapça sözler kıp miktarda mevcut. Bunge misal tarzda nan, darakt, bahar, kitap, mektep, haç gibi sözlerine aytib o'tish mumkin. Uğuz lahçasiga tegishli bo'lgan bazı sözlerini quyida aytib o'tamiz. Hayil. Adabiy tilda qorinboq. Nuqalav. Adabiy tilda boks. Susaq. Adabiy tilda cho'mich. Secha. Adabiy tilda chumchuq. Qarayaq. Adabiy tilda neft. Yarish. Adabiy tilda musobaqa. Ulle. Adabiy tilda katta. Va boshqalar. Oğuz shevalarida bazı Arapça sözler öz manasını özgertirgen. Masalan, gassol sözü Arapçada ölük yuva degen degen manada düşünülse, Oğuz şevalarda üçbü söz şiyakmaz, landavur, ayyar, muğambır kişi manasında kullanılır. Yoki mağzava sözü Arapçada kürsun anlatsa, şevalarda gap sözge düşünmeyen kişi manasında kullanılır. Oğuz şevalarga ait elementler Özbek badi asarlar tılıda ham öz ifadasını topgan. Buna Milliy uyg'onish davri adabiyotining büyük namoyandalaridan biri. Unga zamondoshlari hali o'zi hayotlik chog'ida büyüklük sifatini berishgan Siddiqiy Azim ijodi misolda ham ko'rish mumkin. Shoir asarlari tilida Oğuz tilleri ve şevalarga xos unsur hamda ko'rinishlar alohida bir qatlam sifatida namoyon bo'lgan. Kitobxon uning dastlabki she'rini o'qishdanoq she'r tili va uslubida shu til va shevaning ruhi hamda ta'siri yaqqol o'z ifodasini topganligini sezib oladi. Bu ta'sirni shoir she'rlarining fonetik xususiyatlarida ham, morfologik xususiyatlarida ham, leksik xususiyatlarida ham ko'rish mumkin. Qadimgi turkiy til va eski o'zbek adabiy tili uchun xarakterli bo'lgan ev, adabiy tilda uy, yog'i, adabiy tilda dushman, yov, em, adabiy tilda davo, qapu, adabiy tilda eshik, darvoza, qamoq, adabiy tilda barcha, hamma, yovuq, adabiy tilda yaqin, yumruq, adabiy tilda musht, karpich, adabiy tilda g'isht, bing, adabiy tilda ming, soqoq, adabiy tilda ko'cha, de, adabiy tilda ham, gene, adabiy tilda yana tag'in, evlanmak, adabiy tilda uylanmoq, choq, adabiy tilda ko'p, qoch, adabiy tilda necha, dulu, adabiy tilda to'la, tirband bo'lmoq.
Benzamak, adabi tilde okşamak, yemek, adabi tilde avukat, tam kabı sözler, şair şırlar, leksikas terkibi de köple uçraydı. Bu kabı sözler hazırda hem Oğuz tıllar ve şiveleri de faal kullanılır. Oğuz şivelerinin Uzbek edebi tilinin şekillenişi hem de terakkiyatıda görünen doğru bağlaş, onun muhim til hususiyetlerini tetkik etiş, onge ait materyallerini toplaş, izahlaş, hem de tahlil etiş, Uzbek tilşinasligi aldıdagi muhim vasfalardan biridir. Nazorat savollari. Birinchi. Oğuz lahjasi qaysi olimlar tomonidan o'rganilgan? Ikkinchi. Oğuz lahjasida sözlashuvchi aholining yashash manzillarini ayting. Uchinchi. Oğuz lahjasining asosiy fonetik xususiyatlarini ayting. To'rtinchi. Oğuz lahjasining asosiy morfologik xususiyatlari haqida nimalarni bilasiz? Beshinchi. O'zbek adabiy tili taraqqiyotida Oğuz lahjasi qanday o'rin tutadi? E'tiborlaringizni so'rayman.